Hop, hozir 1 minutga pauza, kimligini ko'rib olasizlar. Mana o'sha eski do'stimiz. Nimaga 12. Xo'p, bugun Hello bolalar, sizlar bilan unda Roverman. Anchadan beri video chiqmadi bolalar. Uzr, lekin mana uni skini ham yo'qolib ketibdi. Yaramas, o'chirib yuboribdi eng yoqtirgan o'yinimizni. Men ham o'chirib yubordim shu topda, bilmagan holatda o'chirib yubordim. Hardcore video. Stop, stop, stop. Stroka qilib berdi. To'xta, to'xta, to'xta. Biz hozir o'zimizni maqsadimizni aytishimiz kerak. Maqsadimiz, короче, bolalar, maqsadimiz bizda oddiy выживание qilib temir aslahalarga kuchayish. Olishimiz kerak, bo'ldi. Mahka, men o'ldiraman. Mahka. Abduni orzusi meni o'ldirish. Xo'p, bo'lmasa biz daraxt topishimiz kerak. Qoch. Yaroq. Gel o'ldirib ola. Yaxshi bo'ldi bolalar, ishimiz bo'ldi. Xo'p, biz birinchi taxta topishimiz kerak. O'rmondamiz biz. O'rmonda emas, bo'l, ana o'ldirib ola. Joning kamdir. Kam. Aralashma, qanaqa jonim borligi bilan. Kimse. Lekin men bu udarni chidolmayman. Men haqiqatdan udarni chidolmayman. Xo'p, oddiy video boshlaylik voy. Ha, xo'p, bo'pti. Xo'sh bolalar, kommentda o'ldirsizlar deyishni. Bu yer tezlashadi, bu yer montaj montaj. Tak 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 tak. Oscar'dan ketadi. Tezlashadi montaj. O'z sen ham gapirding-ku. U ham sen gapirganing uchun gapirdim. Bo'ldi. Endi narigi taxta cho'kamiz, daraxt to'g'ri. Qishloq topish kerak. Aydasan. Xo'p, bolalar, biz qishloq topishimiz kerak deb aytgandek, oldin ma'lumot aytib o'tib ketsam, bolalar. Hardcore videosi o'chib ketdi. Sezgan bo'lsanglar, men Minecraft originalni o'chirib yubordim. Bak. Topsam bilmagan holatda. Endi endi bo'lmasa, короче, bolalar shuni o'ynab ko'ramiz. Mo'ljallantiramiz. To'rt qo'yaman temir. Temirni odam ko'rmagan desam, yaramas, temir aslahali bu olamiz hozir. Shu o'lgan paytingda. Rostdan o'laman. O'lding-ku o'zi rostdan. O'lmagan. Xo'p, короче, bolalar. Yordam. Nimaga yordam berishim kerak? Xo'p, ne qanaqa yordam kerak? Pastga qaraylik. Qanaqa qarayman temir qazayotgan bo'lsam? Yaxshi, men IQ'm bor. Ikkovimiz kanalimizda ham ko'rasizlar. Albatta qismlarga bo'ladi. Esinglarda bo'lsa bitta videoda temirdan hamma narsasini olamiz. Endi bu playing tushkunlikka tushmaymiz. Hech narsa qilmaymiz. Prям hech narsa qilmaydi. Prям hech O'chib ketdi, o'chib ketdi endi mayli. 50 ta buni o'zi qiynashimiz kerak edi. Lekin qiynamadik. Ozgina problemalar bo'lib qoldi. Ну, mayli. Orqadagi ovozga e'tibor bermaysizlar. Endi uydamiz. Tat tat tak. To'ppa to'g'ri deb qo'y. To'ppa noto'g'ri. To'ppa to'g'ri, конечно. O'da, ketgan. Yasa o'zing. Qarzim yo'q. Ve? Qarzim yo'q senda. Aniqmi? Aniq. Tiniqmi? Tip-tiniq. Nima? Verstakka uxlading bola. Men verstakim tiqilib yotibdi. Yo'qolsa meni uxlading. Uxlaver. Sen uxla. Men uxlamayman. Qochib tur. Nega qochishim kerak? Savol. A bo'pti, o'zing uchun o'layotgan bo'lma, qoch. Hozir qochib tushsang, yasab beraman shu narsani, craft qilib beraman. Zato bitta toshga uxlading. Endi uxlasam uxlaman. Ikkita toshga uxlading. Zo'r, cho'tki. Uchinchi toshga uxlading. O'zing tushib ketding oxiri. Manda masay. Senda nimaga? Safar uxlata olmaysan. Yo'q. Rostdan. Daraxt ber, ikkita chop ber, chop, chop, chop. O'zing chopasan oldin. Abamga aytaman desam. Aba, qanaqa aba? Ona deyiladi. Shu joyini qirqib tashlash kerak. Vaqtga. Kallangni chopaymi? Kallangni chopaymi? Yaxshilik qilayotgan odamga birinchi marta ko'rishim bunaqa odamni. Yaxshilik qildim unga lekin. Yo, bitta. Hayır, Unzerjon. Sen meni tashlab ketding, sen ham odammisan? Odamman. Odam bo'lmaganimda shunday yurardim. Nere hocaydı? Ko'rdinglarmi? Haqiqiy Minecraftda skin o'rnatib bilmagan. Kim? Oddiy craftsman'da o'rnatdim. Voy, endi bolalar endi o'rnatish endi oson craftsman'da. Unga internet kerak bo'lib qoldi. Bilmadim nimaga endi. Play Minecraft, Playing Gamer to'g'ri, Playing Gamer kanalim sog'indi. Hali ko'ramiz. Cho'chqani qaranglar ahvolim. Mayli. Pauza qilib turamiz endi ertalab shu kungacha. Pauza. Stop. Bo'rg'ay. Yarimta jon bo'ldi, yarimta. Sindirma, nimaga sindirasan? Masini bo'ldi, ketish kerak, bu yerdan survorish kerak, ovqat bo'lmasa hal qilish kerak. Xo'p, короче, bolalar biz yotoq yasadik, yangilik emas. Endi mayli, aytib qo'yapman, qarshi. Manda versak bor, uxlading. Cho'tki ku. Hop, mayli, ana nima ertaga. Keyin oltiningni ham ko'paytirib oladi, oltin kiyimingni. Oy, bu safar bug yo'q. Che? Mayli endi. Hali shunday bilib qoldik. Endi mana shuni ko'paytiramiz xolos. 1 2 3. Bo'ldi, boshqa hech qanaqa ko'paytirmaymiz. Anaqani ol. Anaqa. Hop, biz temir topishimiz kerak. Temir, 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 temir. Ben ovqat masalasini hal qilaman. Men temir masalasini hal qilaman. Ko'mir masalasini ham hal qil. Temir, ko'mir bor uning ustida. Temir ko'pligini bu yerda. Mayli. Tezlashgan holatda sizlarga. Nimaga tezlashgan? Xo'sh, bitta ham anaqa yo'q. Juda zo'rg'a keta oldim. Lekin ham ko'rmabdi hatto. Ana ko'rdimmi? Arangina anaqa ikkita, nechta? 5tagina anaqa topdim. O'lama, o'lama, o'lama. Hop, o'lama, o'laman, hozir o'laman. O'lmaysan. O'lmadim. O'ldim, o'lmadim, o'ldim, o'ldim, o'lmadim. O'ldim. Men ham o'ldim. Voy, o'lmay tushsam Aytdim ku senga. O'lmay tushsam bo'lardi. Manda ayib. Qo'y, sen nimaga o'lasan, men o'lsam? Qo'y, nimaga urasan. Bo'ldi, endi topishimiz kerak qayerda deb, ya. A, boqi. To'xta. Ha? Bo'ldi, mana yerda. Bak. Di bag'daydi. Hop, bola topsam sizlarga xabar beraman. Men ham.